Mana shu bolani uchib ketyapti. Skateboard. Skateboardistmi? Mana bugun biz video boshladik. Bugun yangi video chiqadi. Ha. Ha, video chiqsin. San o'zingda bovur, san o'zbek emassan. San nima deydi? San ham oddiy nima edi? Operator. San operatorsanmi san ham? Ey. Yutki chiqarib ol. So'q xabar. YouTube'ga chiqaraman. Nurullo bilan Diyorbek ko'chada uyalmasdan ko'cha supurgan. Обложка siga shunaqa chiqarsak. Ko'chasi, to'xtang, to'xtang. Biz hozir bunday. Hali ko'cha Qarang, montaj, supurgan. to'xtang, to'xtang. Qanday supurardik? Mana bunaqa, bunaqa, bunaqa. Biz golf o'ynaymiz endi. Haligi ko'cha supurayotgan kichik yozuvda yozib qo'yish kerak. Sho'x xabar. Dizaynini o'zingiz qilib bersangiz. Dizayn o'zim qilaman. Nurulloga ishonasizlar. Обложка si. Nima bo'lardi nomi? Skateboardist bo'larmidi? Skater bo'ldi. Skater bo'ladimi? Qisqagina londagina ekan, undan o'tib ketdi amalladik. Aka, mening telefonimdan bitta telefon qo'yib. Aka, mening telefonimdan bitta telefon qo'yib. Nurullodan addi she'r eshitasizlarmi, Nurullo? Sevgi haqida. Oh, otama. Yo'q, mana shu o'zimizniki bordi-yu. Sevgi bor. Ha, sevgi bu armon. O'rmon. Uni ichida yolg'onlar, yana g'alati hayvonlar, holat aldanlar. Davom ham bor, nima edi? Yor, yor. Hali she'rimiz bor edi. Bizni bitta shoir bor edi-yu. Muhammad Yusuf. Yo'q, emas. Hali oftob chiqdi Olamga yugurib bordim xolamga, xolam. Xola, xola ko'cha deb, Xolam dedi, o'tin ter. Hali. O'rtog'im bilan birga. Ha? Yugurib bordim qirga ekan, yana nimadir edi. O'laman. O'tin terak bir quchoq, xolam dedi, nima, xolam berdi, bitta nomni nimadir deydi. Hali kelavering, hali ketganimizni ham turibdi. Bir pichoq degan qofiya kelyapti menga bir. Shanba kuni ertalab. Kirib keldi bir. Yuring dedi. Zorman dedi. Yordam amini telefon berib olar ekansiz, chiroyli ekan deb aytib ketdi. Voy, yulganini vo. Jinnalar yulibdi. Bo'ldi, olib ketamiz. Agar kimniki bo'lsa uzr so'raymiz. Biz yulmadik. Ya, ana jinnalar. Meni ko'rib qol. Qanaqa jinna bular? Gap ham eshitdik yana. Nima ishlar qilishyapti qarang. Nimalar qilishyapti? Bilar yo'llar to'g'rilasa bo'lmaydimi? Odamlar skate tushiga moslab bunday tekislasa bo'lmaydi. Qo'lni qarang, ha. Bo'lmabdi. Bitta mashina orqasini ushlab olib uchib ketasiz. Bo'lmabdi. Oyog'im g'alati bo'lib ketyapti. Vibratsiya bering. O, ana ular bilan chaqiryapti endi gulli yulgan. Tamom. Ketdik, ketdik. Ana ko'rasizlarmi? Qizlar bilan urashish kerak emas. Bo'lmag'ur ishlab bo'ladi keyin. To'g'rimi? To'g'ri. Mana ko'rib turibmiz o'zimiz. Voy bilan. Bor. Harakat bo'ladi agar shunaqa yurishinglar. Yurish kerak emas. Yaxshi bola bo'lib, progress qilib, такой o'zimizga kuchayib yurish kerak undan ko'rasi. Давай. Hacha u mashinani oldida. Ha, ketib qolasiz, to'xtamaysiz. Yo'q, qancha ko'ring. Bitta mashina kelib qolishi mumkin. Mana bu tushib qolishi ham mumkin. Bu mayli, bu ochiq turadi. Hacha mana shu yerda o'zim buncha shuncha buncha. Hop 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 hop. Yaxshi. Yaxshi. Hoppale, chiqib oldik. Vaqt ketyapmiz. Aytib o'tasizlarmi? Kechga ketyapmiz. Alisher Navoiy haykalini yonida. Yo'q. Вообще xato gap ketdi. Честно gapiraman, umuman xato gap ketdi. Короче, skverga ketyapmiz. O'sha ovqatlanish joylari bor, o'yingohlar bor. O'sha tennis o'ynamoqchimiz. Просто shu. Просто ketyapmiz ekan, qiziq. Просто tennis o'ynayga ketamiz. Yana nimaga? Просто tennis. Ikki para bo'lgani uchun. Shuncha hazillashdik. Dans les yeux, je m'attends, wanted. Dans mon esprit tout divers, je me perds dans tes yeux, je me noie dans E, Nurullo qani? Ha? Nurullo. Ilhom aka bilan qolgandi. Nimaga qoladi? Ilhom aka kutib turgandi. Hey, Ilhom aka ishga ketaman degandi lekin. Ilhom aka anaqaga ketadi, yoshlar agentligiga ketadi. Men tennisga ketaman. Men bilmay bo'lardingda. Ya, menga aytdilar, ketasizmi? Ofisga dedilar. Boraman faqat tennisdan keyin dedim. Nega kelmayapsiz? Ha, Sizda shoshsiz balkim. yomon qizlar. Sen ish boraman degandi. Nimalar tashlashdi? Nimalar tashlashdi? Nimalar tashlashdi? Hayot majbur qildimi? Kim bilandir gaplar esimga tushdi. Mana shunaqa aytardi-yu. Ushlab olishganda. Bir xil kopiya. Yo'q, xuddi shu gaplar. Hayot majbur qildi, qiynalib qoldim. Avtobusda borsak nima qilardik? Yo'q. Qizil уже. Biz ko'rasizlarmi, biz aqlli bolamiz. Biz пока ishlab qolamiz. So'kish eshitmaslik uchun. Ha, yomon bolalar o'tib ketdi. Mana. Ha, yana. Короче, biz kutamiz. Так. Aka qachonga to'xtatsa, keyin yuramiz. И bu yoqni to'xtatmasdan u yoqni yurg'azmoqchi bular. Qandoq? Qandoq? Aka, matematikaga ham to'g'ri kelmayapti. Ha, bo'ldi. Endi mana, endi to'g'ri lekin. Endi to'g'ri. Endi biz yursak bo'ladi. Mana. Yomon bo'ldi. Ketdi u endi. Ana qiz nima qilyapti endi? Tabiat qo'ynida endi. Tabiat qo'ynida siz kamerangizni orqaga qarating, bu yoqqa emas. Вот это поворот! Ketdi. Tamom, hamon. Men sizga sevgi haqida qo'shiq aytib beraymi? Aytib beraymi? Ayting. Aytolmayman. Zaten Shohruxda, Shahriyor qo'shig'i bor edi. Nima edi? Kim? Shahriyor tanimaysizmi? Eshitgan bo'lsam kerak. Tashlandiq, kimni aybi u, kimni gunohi. Balkim. Men Tashlandiq Shahriyor. oldin eski ashula eshitgan bo'lishim mumkin, keyin esimdan chiqib Aytgani ketgan. mana Otlar, Izhor nima edi? otlar esimdan chiqib Sevgi ketgan. nima u? Nega unga intilamiz? Mushkul erishamiz, so'ngra oson yo'qotamiz. Agar bu dunyoni qutqaruvchi his bo'lsa muhabbat, unda meni hech kim qutqara olmas to abad. Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которое я испытал сегодня. Eslolmadim ham. Yo'q, e? Sal ham kelmadi. Odam yurgisi kelmay qoladi. Siz o'zi почти yurmaysiz. Bizga yashili, to'g'rimi? Bizga mumkin yashil. Zalga qaysi paytlar chiqasizlar? Men ko'p bo'lib ketdi, bilasizmi? Bilindi. Oxirgi marta zalga chiqinglu deganingiz O'tgan hafta. O'tgan hafta edi. O'tgan hafta chiqdim oxirgi marta. Han, o'tgan kuni. Ey, avtorskiy beradi. O'chiring. Eshitmayapman. Ichiga tit qo'yib yuborasiz qiymasi. Qonli ovoz olib tashlash kerak. Kechagi 10 minut olganimdan bir tiyin bo'ldi. Diskotekada o'tiribman, tukun, u yoqda keyin muzika esimga tushib qoldi. Salat bargiga o'xshagan bor. Salat bargida. Balki o'shadir. Yo'q, ey. Unaqa bo'lishi kerak emas, u unaqa o'smaydi. O'zligimizni o'stiraveramiz. Ye. Oyog'iga boylaganingizda bilmaydi. Yurmayapti abi yo'l. Yo'l unaqa. Yurmaydi. Ha, yo'l rasvo. Hozir anavi sariq qizil yo'lga o'tolmaydi. Ana. Birovnikidek ko'rasizlar deb. O'zi bo'lganda mana. Mayli. Опасно. Bizni qolganini такой. Borgandan keyin davom ettiramiz. Yo'lda uchish bo'lmas. Пока что kat. Xo'sh, o'rtoqlar, biz deyarli уже kelib bo'ldik skverga. O'zi hozir o'ylab ketyapman. Ancha bo'lgan ekan tennis o'ynamaganimga, stol tennisga. Keyin hozir o'ynab ko'ramiz. Agar o'ynamasam o'zimni mashhur Qanaqa mashhur? Mayli. Opti ko'p bo'lgan ustozimiz bilan o'ynab ko'ramiz. Agar o'yna olsak yaxshi bo'lardi. Qattiq o'ynardik. И nima bo'ladi? Video olmasam kerak, chunki birorta нормальный joyga olib qo'yish kerak. Просто kadr bo'ladi, что man o'ynayotganim qiziq bo'lmaydi. O'ylashimcha. Shuning uchun birorta qiziq narsa bo'lsa, keyin gapiramiz. Videoga olamiz. Shu bilan hozircha shu. Ciao. Bermang, bilan shunga. Bo'ldi. Bekorga siz sarf qilmagan. Niggas. I mean, black people. Bugun biz case o'ynab, hammaga yetkazib kelyapmiz. Hammasi Hamma raund yetkazdik. Hammasi bitta bitta kallasi. We go best of best. Короче, syujet nimadan boshlanadi? Bu как Osiyo davlatlarida bo'ladigan problem. Xullas, Bolaga bular ikkalovi yetganida, bunday tezdan keldik. Mana ham ikkita bolalar ham bor. Sen o'zingdan ketma, jigaringga tashlamaysanmi? Kirgizmaymiz sizni bu yoqqa. Kirgizmaymiz. Sumka ichida nima bor edi? Hech narsa. Hech narsa. Sumkasi yo'q. Sizlarni Sizga kiyim olamiz. o'zim tegi yirtuv cho'nchagi. Puli yo'qmi? Ha, teg. Videoga olma ko'p bo'lganda kun. Nima? Video ichida qila olmaydi, nima? Ha? Nima qila olmaydi? Turamiz, bo'ldi. Telefoningizni olib qo'yamiz. Qachon qo'ydingiz? Bilmadim. Bor edi shekilli. Nima bu? Qarang kattaligi. Bayrog'icha. Shu yerda yashaysizmi? Bila tortishingiz sizni. Chiqib ko'ring. Shuni aylantirib bayroq ko'taradi deb aytib. Bunga iladi, mana bilan ko'taradi, manimcha. Ha, chiqinglar, biz anaqa qilamiz. Bo'ldi, men konstruksiyasini bilib aytib berdim. Xayrlashib bering, bo'p tugadi, bo'pti deb. Oy, soat necha bo'libdi? Soat yurtimizda bilet 11:54. Uxlasangiz bo'lmaydi. Kech kirgan odamlar besta qilmasdan. Безумно можно быть первым. Hozir buni ham kimdir ko'radida endi hozir buni. Hozir ko'rakalar uxlamasdan ko'radida mana shuni. Soat 5da. Buni man ertalab qo'ygan bo'laman. Ertalab? O'zi ertalab ko'rishadi. Ha, ertalab ko'rishadi. Aytib qo'y, men kirdim mana kanalingizga. Hech kim like bosmayapti. Aytib qo'y. Kameraga bosma. Подписка kam. Nima? Hech kim подписка bosmaydi. Ровно 40 ta bo'ldik. 40 ta. Qara, eng ko'p ko'rilgan просмотр 100 ta. 100 ta odam. 40 odam Muhammad Alining ikkinchi akkaunti bo'ldi. 39 turdik. Ana shuni 100 ta ko'rgan odamni yarmi ham emas. 15 tasi mayli подписка bosib qo'ydi, mayli o'sha bo'lsa. Ayting, ko'proq obunachilar. Подписка bilan yondirib yuborish kerak. Na bo'lmaydi. Biz sizdan monetizatsiyaga ular Bular ko'rinmayapti hech narsa. Короче, bo'pti.